Amaga, assalomu alaykum. Bu buznak. To'g'risi buznak chunki keldim, ofisda mana girlyandalar yillashibdi bo'ldi. Vashay bayramona kayfiyat. Undan tashqari do'stlar, qaraylar qanaqa video ko'rib qoldim. Mana. Qaraylar. Buznakda o'lagir buznak. Eng zo'rini qilishimiz kerak. Nima deysizlar? Давайте. Yo, realni. Qilamizmi, yo'qmi? Yo, seriozmi? Oson ish emas lekin. Mashina qilib qilamizmi? Qilamiz. Ha? 1 soatda 2 soatda ketamiz. Aha. 1-2 soatda ko'ramiz. Xudo xolasa, davay. Ketdikmi? Davay. Bor bo'lsa o'z girlandalar olamiz u. Yangi yilgacha chiqarishimiz kerak-da videoni. Chiqaramiz. Ha? Uspet qilamiz-da. Kakras. Zur. Demak, do'stlar, hozir borib mana shunaqa girlandalar sotib olinadi i banglatib. U nima bilan yopishtiramiz? Skoch. Skoch ushlaydimi skoch? Bizda ham yana qalinroq skoch edi, mana shunday skoch ham yopishsa kerak. Nu skochni ushlaydi-da, to'g'rimi? Skoch ushlaydi. Davay. Davay qilamiz, ketdik. Hozir ko'rasizlar. Короче, qilamiz, lekin bizga eng zo'ri bo'ladi, xudo xohlasa. Chiqish kerak. Bizga eng zo'ri. Bu narsa challenge bo'lyapti, chota Instagramda hamma joyda shu narsani ko'rdim. Davay. Короче, hozir borib mashinani polmona girlanda qilib, mushni qilib video qilamiz. Davay. Do'stlar, demak, moykaga keldik. Polni moshlarni moyka qilyapmiz, quritayapmiz. Nima uchun? Xullas, moshlarga girlanda osmoqchimiz. Bu avtomoyka ham bugun ochildi, do'stlar. O'zbek akamiz ochdi mana. Polni 15 ta box. Samobslujivniy moyka metro 9 kinada. O'shaga keldik, polni moshinni girlanda bilan yopishtirib chiqamiz. Короче, ertalab soat 3:30, 3:30. Yarim soatda tugata olamizmi? Yo'q, yarim soatda shish tugatamiz. Короче, bizniki bor-ku, eng zo'ri. To legenda, kto chempion. Vay, blin, 4 soatdan beri qilyapmiz, ha, lekin. Fedya tish nimadan kechyapsiz? Siz qo'shdan dedingiz. Uchov chaqraylar-ku, chaqlandim. O'ylamang, doktor bo. Sherga tur reklama qo'yib o'ras, sog'a tish doktor haqida. Doktor, tinchlikmi? Ahvoli yaxshimi? Qo'limizdagiga hamma ish qildik. Yaqinlariga zudlik bilan yetkazib qo'ying. A bunga hech narsa qilmagan, qorni prosta dam bo'lgan. Nimaga vohima qilasizlar, shuncha patsientlarim, bemorlarim kutib qolishdi. Men buniga xizmat ko'rsatishim kerak. Ha, o'zi sizlarda qanaqa xizmatlar bor? Bilmaysizmi? Hozir bir minut. Yaxshilab eshitib olinglar. Sankt-Peterburgda joylashgan ushbu Ars Dental klinikamizda plastik xirurgiya, neurologiya, terapiya, lor, urolog hamda ginekolog xizmatlari mavjud. Biz sizni sog'lig'ingiz uchun juda ham qattiq qayg'uramiz. Bundan tashqari esa stomatologiya yo'nalishiga juda ham katta e'tibor qaratishgan zamonaviy texnologiya hamda oliy toifali shifokorlar sizga xizmat ko'rsatadi. Tishingizda muammo bo'lsa, Shuhrob Sheraliyevichga murojaat qilinglar. Okey, boshladim. Assalomu alaykum. Ortmasdan olib. Manzil Metro Plushet Lenina, Komissara Smirnova 6, kirurgiyasida. Tish ehtiyot qilinglar. Voy, bilin, hali yana 2 ta eshik bor, ha? 2 ta eshik. Uyna bitirdi. Ayoqlar borku uje quloq solmayapti. Ayoqlar vashi uje qaltirayapti. Xullas, polni pashti yopishtirib o'ldik. Pashti. Bilin. Oxirgi eshik qoldi. Soat necha? Soat 4'dan 16 minut o'tdi. Buni hali tong otib, hamma joy yorug' bo'lib ketsa-chi?
sizler? Nima deb o'ylaysizlar? Prosta bomba. O'ylagan narsamızı kıldık. Komanda bilan 4 soat mi 5 soat şunu kilayib çıktık. O'ylayman ki yomon çıkmadı. Hozir YouTube'da, Instagram'da hamma şunu qilyaptik, challenge qilib. Biz ham qilib ko'rdik, o'ylayman ki yomon çıkmadı. Qanaqa yomon çıkmadı? Prosta yerni çıktı. Bunu qarayinglar turishini. Mana shunaqa yangi formatda bir video qildim. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta bittadan like bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozinglar. Agar shunaqangi challenge'larga ответ challenge qilib videolar qilsak, qanday bo'ladi? Yomonmasmi? Zo'r chiqdi. Biz shaharda yurish mumkin emas, shuning uchun biz zagardga keldik. Tabiatni qaranglar, vaqti. Shaharda yurib bo'lmaydi bu, chunki qanday qayta jihozlanishmi, nima deyiladi bu? Mana shunaqa shuncha qilgan mehnatimizni hozir yana polni uzishimiz kerak. Vay, lekin mana shuni qoldirgan bo'lardim men bir hafta, iki hafta yurgan bo'lardim mana shuni. Prosta shikarni. Do'stlar, sizlarni esa kirib kelayotgan 2024-yil yangi yil bayrami bilan tabriklayman. 2023-yil ushalmagan orzular 2024-yil albatta ushalsin. Demak, men o'zimga qilgan planlarimni, o'zimga qo'ygan maqsadlarimni ko'pisini yopdim, lekin hammasini uspet qilmadim. 2024-yil o'ylaymanki, yanada kuchliroq va moshniroq harakat qilamiz. Sizlar ham oldinglarga maqsad qo'yinglar. Qanchalik maqsadingizlar oliy bo'lsa, shunchalik oldinga ketishingiz tez bo'ladi. Hojiboyda gap bor-ku, oyda orzu qilsangiz, tog'da cho'qqisiga erishasiz. Tog'da cho'qqisini orzu qilsangiz, mana shu chalpak bo'lib yotaverasiz. Takshda orzuni kattaroq qilinglar, niyatni kattaroq qilinglar, hammasiga erishasizlar. Hamma narsa niyatdan boshlanadi. Shuning uchun ham bizni ota-bobolarimiz aytgan gap bu: yaxshi niyat yarim davlat deb. Niyatni qildingizmi? Bu uje sizni yarim yo'l bosib o'tganingiz, bu uje yarim yutug'ingiz. Tak shu hammalarga omad, hammangizga yangi yil qutlug bo'lsin, qutlug kelsin. Farzandi yo'qlarga farzand, ishni niyat qilganlarga ish, xotin yo'qlarga xotin, er yo'qlarga er. Xullas, kim nima orzu qilgan bo'lsa, o'sha orzusiga erishsin. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling, omadlaringiz hech qachon tark etmasin. Bittadan like qo'yinglar, i kommentariy ham yozinglar. Do'stingizlarga shu videoni yuborib qo'yinglar. Hammaga omad! Kстати, yangi yildan keyin Litok qizda obzori chiqadi.